Уголок, кресло диван. Assalomu alaykum, hurmatli Arziydimi YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlarga bugungi обзор imizda, xudo xohlasa, yumshoq mebellardan ko'proq ko'rsataman. Bitta videoni boshidan like bosib qo'ying, do'stlarga tarqatib berish esdan chiqmasin. Divanlarni ham, shkaflarni ham bir qator hammasini harakat qilaman обзор qilib ketishga. Обзор imiz tez tezda bo'ladi, bemalol nima deydi, video ko'rishingiz mumkin, lekin uzoq qilib ketmaydi, xudo xohlasa, borini bori aytib ketamiz. Xo'p, уголок imizga keladigan bo'lsa, 430 ga 230 размер da, ikkita pufiki, bir xona jicha kichikroq, e'tibor qilib qo'yasizlar. Buni narxi 2 500 ming so'm. Xo'p, mana состояния lari yaxshi, ideal holatda. Endi bunisiga keladigan bo'lsak, xo'p, bunisi спальный bo'ladi, taglari ham sonda ochiladi, yumshoqqina narsa, 1 700 ming so'm bunisini narxi. Kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar, arziydimi, yo'qmi. Endi yumshoq divanlarimizdan yana kreslo divan. Bularni o'tgan safar ham qo'yuvdik. Nima edi, chinor edi, ichlarigacha chinor dedilar bularni. Mana состояния lari чётко holatda, narxi 2,5 million so'm. Orada shkafimiz bor, 140, 150 atrofida. Mana ruchkalarga ham e'tibor qilsanglar, buni ham Instagramga ham, Telegramga ham tashladim. Telegramda sotish va sotib olish deb qidirsalaring chiqadi, xudo xohlasa. Buni narxi 1 400 ming so'm, aloqaga chiqaverasizlar. Endi yakkali divanlarimizga keladigan bo'lsa, yakkali divanlarimiz, bularimiz donasi 100 dollardan, bunisi 700 ming so'm, bunisi 1,5 million so'm. Sotilib ketibdi. Xo'p, endi yana bitta oxirida bunaqa arzonchiroq kreslo divan bor. Mana holat, состояния si buniki ham mana 2 2 minutga bormayapti videomiz. Mana. Buni narxi 1 200 ming so'm. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'sha pastda nomerlari bo'lmasa, Telegram kanalida bo'ladi nomerlari. Описание dan o'tib ketishingiz bo'ladi. Xo'p, bunisi bor 1,5 million so'm. Aytdim buni. Xo'p, bunisi yerda endi mana bunaqa yana shkaf bor. Bu divan o'rnida turgan shkafni komplektiga kiradi. Xo'p, xohlasangiz o'sha bilan olishingiz mumkin. 1 million, 1 400 ming so'm bunisi ham. Kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar. 300 ming so'mga ikkita tumba bor. Video tezda tugagani uchun like bosib, kommentariyada fikringizni qoldirib keting. Do'stlarga tarqatib, obuna bo'lib qo'ysangiz, arzon mebellar shunaqa sizga chiqib boradi, xudo xohlasa.